bismillahir rohmanir rohiym aytadilarki bir kun biz mehdod ib asfat oldida o'tirdik deydilar jubayi nufr aytyaptiya'ni bir odam o'tib qoldi u kishini oldidan shunda haligi haligi odam aytdikirasulullohi sollallohu alayhi vasallam o'tayotgan odam aytyaptida eh jannat bo'sinrasululloh sollallohu alayhi vasallamni ko'rgan mana bu ikki ko'zga dedi ya'ni kimni aytyapti yuqoridagi sahobiy jubayr jubayibn nuferni aytyaptida havas qilib jubayr jubay nuferga haligi odam ey jannat bo'lsin shu ko'zlar rasululloh l alayhi vasallamni ko'rgan ko'zlarga deyapti havas qilyapti go'yoki rasulullohni ko'rishlikka ya'ni vollohi deydi yuqoridagi robiy aytyapti vollohi uzr uh, e, men yuqorida adashtirib yubordim jubayr ibn nufer debman men ibn nufer o'tiribdi jubayr ibn nufayr kimni oldida o'tiribdi ibn asvad oldida o'tiribdi shunda bir odam o'tyapti mehdod ibn asvadga qarab aytyapti men jubayr ibn nufayga qarab aytyapti man ibn asvadga qarab aytyapti mehdodga qarab aytyaptiki eh bu mehdod rasululloh ni ko'rgan bu ku, rasulullohni ko'rgan bu ko'zlariga jannat bo'lsin deb mehdodga qarab aytyapti yuqoridagi odam shunda jubayrib nufr aytyaptiki ollohga qasam Raayna, ma roayta haliyam yuqoridagi odam ekan allohga qasam biz istardikki biz ham siz ko'rgan narsalarni ko'rishlikni deb havas qilyapti mehdodga haligi odam ya'ni nimani rasululloh ko'rishlikni havas qilyapti va siz shohid bo'lgan majlislarga qaniydi biz ham shohid bo'lsak deb havas qilyapti qisqasi sahobiy bo'lishga havas qilyaptida mehdodga qarab turib haligi shunda mehdodni g'azabi chiqib ketdi odam gapidan <laughs> haligi <laughs> robiy aytadi jubay men ajablandim deydi haligi odam axir yaxshilikdan boshqa narsani gapirmadiku ya'ni sahobalar qanday ham yaxshi ularga rasulullohni ko'rgan ular deb masalan bizda ham hozir ham ko'p işte, eshitasizku unaqa odamlarni e qaniedi rasululloh m bo'lsalar hozir deydi e qaniedi umar bo'lsa hozir deydi ey qani edi sahobalardek rasululloh oldida o'tirsam men ham deydi o'zii ishtiyoqidan aytadida o'sha salaflarga ya'ni bu odam ham shunday dedida mehdodi bo'lsa g'azabi chiqib ketdi bu gapdan jubayim nufar aytyapti men shuning uchun ajablandim bu odam yaxshi gap gapirdiku deyapti keyin haligi mehdod u haligi odamga qaradida aytdiki nima bir odamlarni undaydiki bir majlisga olloh uni g'oyib qilib qo'ygan bo'lsa o'sha majlisga hozir bo'lishlikni orzu qilishlikka ya'ni nima uchun sizlar orzu qilyapsizlar o'sha majlisda o'tirishlikni olloh sizlarni o'sha majlisda o'zi ravo ko'rmagan sizlarni o'sha majlisdan olloh g'oyib qilgan ya'ni sahobiy bo'lib rasulullohni oldida o'tirish majlisidan nima endi kelib olib orzu qilyapsizlar degan holbuki agar u bilmaydi agar o'sha yerda hozir bo'lgan bo'lganda rasululloh oldida qanaqa holda bo'lishligini bilmaydi u ehtimol abu jahl bo'lardi o'sha yerda o'tirib olib ehtimol abu lahab bo'ladi o'sha yera o'tirib olib yoki abdulohhuby bo'lardi o'sayerdao'tirib olib bu qaydan biladi kim bo'lishligini aslida sen o'sha rasululloh sollallohu alayhi vasallamni zamonidagi kerak bo'lsa haligi bir arobiychalik ham odam bir yaxshi odam emas ekansan shuning uchun ham alloh taolo seni shu zamonda yaratdi o'sha zamonda yaratmay ha kerak bo'lsa rasulullohni oldiga kelib johillik qilib haligi rasulullohga bir nimalarni so'ragan arobiy ham demak bizdan sharaflik suni tusunib olish kerak o'zicha kelib olib o'tirib olib ba'zda masalan ol, sahobalarga aql o'rgatadi yoki sahobalarga bir narsalarni tana qiladi o'tirib olib masalan kerak bo'lsa rasulullohni oldiga kelib bir marta rasulullohni ko'rib o'sha yerda rasulullohga qaragan bir arobiy bo'lsa ham bizdan afzal o'sha chunki olloh o'sha nasib qilgan o'sha odamga bizga nasib qilmagan loyiq emas ekanmizda ya'ni bizga nasib qilmagan o'sha arobiyga nasib qilgan buni rasulo o'zir hadisda aytganlarda olloh taolo butun haloyiqni qalblariga qarab eng toza qalblarni meni sahobalarim qilib tanlab berdi deganlar demak sahobalar tasodifan tug'ilib qolgan odamlar emas rasulullohni oldida umuman insoniyatni ichidagi eng saro odamlar qilib tanlanib rasulullohni oldiga olib kelingan odamlar ular o'tirib olib qani endi men rasulullohni oldida bo'lsam deydi bo'lsang ehtimol abu jahl bo'larding ehtimol abduumbay bo'larding shuning yani uchun mana mehdodni g'azabi chiqib ketdi bu yerda ko'ryapsizmi olimlarni nazari qanaqangi chuqur bo'ladi haligi gapni shuning uchun ham jubay nufar aytdiyu yomon gap emasku deb o'yladi ana shunaqa odamlar odamlaro'zlaricha o'tirib olib hammasini yaxshi gap deyveradi lekin olimlarni zehnida uni illati ko'rinadi nima uchun yomonligi qaydan bilasan kim bo'lardi yerda o'tirsang degan ya'ni nima bo'lganda ham bular hozir keyin kelgan odamlar mana tobeinlarmi boshqalarmi ular ya'ni risolat gurkurab haligi shariat yuksalgandan keyin keldida u tabiiy shuning uchun ham aytdikku yahudni bolasi ham musulmon bo'lib ketdi u vaqtda o'zi abu jahlni bolasi ham ikma abu jahl musulmon bo'lib ketdi u vaqtga keldi o'zi mana rasulullohni oxirgi umrlaridayoq o'zi undan keyin avlodi ham ya'ni islom yuksaldi chunki islomni yuksakligi odamlarni ham yuksaltirdi odamlar keyin o'z o'zidan targ'ib qilib rag'bat qilib islomga kira boshladi endi u qiyinchilik zamonlarida bo'lsa qayerdan bilarding kim bo'lishligingni sen yoki <gör> hozir o'tirib olib ba'zilar shunaqa masalan madiy zamonda yashasammi deydi qayerdan bilasan ehtimol u olloh taolo hech qachon tavbasini qabul qilmaydigan uchdan bir ummatni qismiga qo'shilib ke ketarsan murtadlarga ya'ni jihoddan qochib masalan yoki qayerdan bilasan dajjolga aldanib ketarsan fitnaga ke sabr qil olmay yani, odam bir o'zini olloh qo'ygan manzilatga rozi bo'lishi kerak kishi masalan shar'iy ahkomga bo'ysunishi vojib bo'lgandek qadriy ahkomga ham bo'ysunish kerak masalan shariatga e'tiroz bildirishga haqqimiz bormi ey qani edi shu besh mahal namoz olti mahal bo'lganda ko'proq savob olardim deb joizmi yo'q albatta xuddi shunday taqdirga ham taqdirdagi ollohni hukmiga ham e'tiroz bildirishga hech kimni haqqi yo'q ey qani tobi bo'lsam deb men unday yoki ba'zilar hozir shunaqangi johillikdan eshitasiz men prezident bo'lsam palonday qilib yuborardim deydi o'sha palonday qiliboolmas ekansan shuning uchun ham yuribsan prezident bo'lolmay yoki olloh rahm qilganki senga o'sha bo'zang shunaqangi bir xor bo'lib katta toghutga aylanmasin deganda shuning uchun ham hozir oddiy odam qilib qo'ygan qo'lingdan kelgan ishni qil olloh senga osmondagi oyni olib berishlikni buyurmagan hozir o'zingni bandalik vazifangni bajarishlikni buyurgan yoki ba'zilar hozirgi kunda masalan hozirgi zamonga ham tushirsangiz bo'ladida bu misollarni yaqin yaqin tarixga masalan haligi ko'pchilikni eshitasiz hozirgityapti eh qani edi hozir abduvali qorilar bo'lganda deydi qani edi haligi abdurahmon allomalar bo'lganda deydi qani edi o'sha odamla bo'lganda deydi nima qilarding bo'lganda o'zicha o'ylaydiki ha ergashardim o'tirardim deydi ho'p o'shalarni hozirgi izdoshlariga ergashyapsanmi qarangda o'shanda seni bobolaring ham yurgan o'shalarga tosh otib o sen hozir loyqa tinib tiniq suv bilan loyqa suv ajralgandan keyin dunyoga keldingda endi u tiniq suvni ko'rib olib endi sen o'zingcha o'ylayapsan ha mana tiniq suvdan ichgan bo'lardim deb boshida loyiqa vaqtida agar tug'ilib qolganingda navzilla sen ham o'sha tosh otuvchilardan bo'larding sen hozir suv tingandan keyin dunyoga kelding shuning uchun senga ko'rinyapti kim haq kim nohaqligi u vaqtda senga ko'rinmagan bo'lardi hozirgi zamonda ham xuddi shunday yuraveradi yuraveradi mana birovga tosh otib hamma ertaga hamma o'tgandan keyin suv tinadi bu suv o'shanda keyingi avlod keladida yana orzu qiladi ular ey qayni o'sha zamonda bo'lgandi palonchalar oldida o'tirgan masalan nimaga desa chunki suv tingan bo'ladida unda ko'rinadi qayeri loyqa qayeri toza suvligi hozir esa u eng qizg'in vaqti loyqa vaqt aralashib yotgan vaqt hozir ya'ni ko'rinmaydi illo aqli basiro ahli iymonga ko'rinadi u ya'ni kim haq kim nohaqligi shu uchun inson bunaqa narsaga hal balanddorga osilishligi to'g'ri emas bu hozir asvat mana shunga g'azabi keldi mana bilmaydi ehtimol o'tirsa o'sha vaqtda kim bo'lardi u degan allohi degan allohga qasamki rasululloh sallallohu alayhi vasallamni oldilarida bir qavmlar ham hozir bo'lgan lekin olloh burni bilan jahannamga tiqqan yiqitib ularni deyapti mana abu abu jahl abdulloh bubayga o'xshaganlaru kishiga ijobat ham qilishmagan chunki javob ham qilishmagan tasdiqlashmagan hamallohga hamd aytmaysizlarmi olloh sizlarni shu robbilaringdan boshqani tanimaydigan qilib dunyoga keltirganiga degan ya'ni tavhidda tug'ilgansan otang musulmon onang musulmon alhamdulillah demaysanmi o'tirib olib osmondagi hozir <laughs> orzu qilmay haligi naqd iymonni bunday haligi arzimas sanab hali bo'lsang iymon bo'ladimi o'zi senda yo'qmi o'shanaqa holatda orzu qilasanmi naqd iymonni bunday chetga surib qo'yib go'yoki arzimas sanab naqdku iymoning hozir sen musulmonsan otang musulmon onang musulmon sen musulmonsan musulmon oilada tavhidda tug'ilding shirk nimaligini ko'rmading endi ana yerda mushuk bo'lib mushuk bo'lib keyin islomga kirishni orzu qilasanmi shuni yaxshi deb o'ylab qaydan bilasan kira kirolmasang nima bo'lardi jahannamga bo'lib ketarding bu haligi bunday bir orzu qilib lotareya o'ynaydigan narsa emasda u bir marta hayot u chiqib qolsa chiqib qoldi bo'lmasam ketding yani. deyapti mana tushib ketib qoldik qoldikpayg'ambarlaring keltirgan narsani tasdiqlaydigan zamonda keltirdi olloh sizlarni degan deapti mana qarang sizlar baloni boshqa bilan kifoyalandinglar ya'ni sizlar mana sahobalardek kimni otasi o'lgan kimni onasi o'lgan kim xotindan no judo kim farzandidan no judo bo'lib bu dinni amal qilishga shuncha qurbonlik bermadinglar o'sha sahobalar berdi shuncha qurbonlikni endi u alhamdulillah o'tirmaysan mazza qilib shu islomni o'rganib amal qilib tayyor keldi senga islom mana allohga qasamki payg'ambarimiz alayhi vasallam shunday qiyinchilik zamonda jo'natilganlarki hech qaysi payg'ambar bunaqa qiyinchilik zamonida jo'natilmagan shunday fitrat ya'ni payg'ambarlardan haligi uzilish vaqtida jo'natilgan rasululloh alayhi vasallam va johiliyat zamonida jo'natilganlar odamlar biror dinni butga sig'inishdan afzal deb bilmasdi ha yani eng zo'ri shu but deb yurardi mana u kishi furqonni olib keldilar shu bilan haq bilan botir o'rtasini ajratdilar shu bilan keyin ota bilan bola o'rtasini ajratdilar deyapti mana haq sababdan asli ajratishn istamadilar endi iloji yo'q haq ajratadida mana qarang oson bo'lmagan to'g'ri bu ham sahobalarga o'zini bolasidan masalan kofirlik uchun ayrilish yoki otasidan kofirlik uchun ayrilish oson bo'lmagan lekin iloji yo'q haq ajratadi shunday siz men voz kechmayman desangiz ham ular sizdan voz kechadi to'g'rimi ha masalan bizda islom shunga buyuradi haqiqatdan ham o'tdiku hadislarda voz kechma deydi kofi bo'lsa ham ota onang yo'q biz voz kechmaymiz to'g'ri lekin ular voz kechadi bizdan iloji yo'q haq ajratadi haq bilan botil iloji yo'q ajraladi shunday bo'lib ya'ni shu bilan rasululloh ota bilan bolani o'rtasini ajratdilar deyapti hatto kishi o'zini bolasini otasini deyapti yoki o'zini bolasini yoki o'zini aka ukasini kofir holda ko'rib yurardi olloh bo'lsa uni qalbini iymonga ochib qo'ygan bo'lardi va bilardiki u o'sha akasi ukasi otasi bolasi halok bo'lsa jahannamga kirishligini shuning uchun hech ko'zi quvonolmasdi deyapti qarang haqiqatdan ham og'irda bu narsa bilasiz masalan otangiz o'lsa hozir jahannamga ketadi kofir bo'lib yuribdi masalan onangiz o'lsa jahannamga ketadi kofir bo'lib yuribdi bolangiz masalan yoki eng yaqin shunday aka ukangiz bilasiz o'lsa jahannamga ketadi kofir bo'lib yuribdi sizda esa iymoningiz bor shuni bilasiz lekin qo'linizdan hech narsa kelmaydi iymon berolmaysizda chunki hiç kuzuz kuna mıydı? Yani uyla uğrası şunu ama bulurken şu bir çoradı. Uyla uğrası var abi. Hiç kuzu kuvanmazdı şunun için er yani. <laughs> de yaptı bana. Aslılar şu anki balolardan kifayelen değiller. Elhamdülillah demeyizler. Atayım Müslüman, Akeyim Müslüman, Farzantayım Müslüman. O şu anki zamanında tuğuldun yani. Ve huve ya'lam anna habibahu fin nar de yaptı Kişi bilip durar da en suygen kişi cehennem iyiliğinde. Kafı bu bürer, din düşmanı bulur yani. Ve anna ha lalleti kalallahu azze ve celle. Ve mana shuki olloh aytgan narsa lillati bo'lib qolibdi lallati olloh ai oyatda aytgan shuki vallazina a shukiana shung uchunki mo'minlar aytardiki robbana hablana min va qurrata ayun ey robbimiz bizga ham o'zing ber juftlarimizdan zurriyotlarimizdan ko'z quvonchini yani. deb ana shunday duo qilardi odamlar degan demak qarang maqsad nima ekan hozir mana bobni endi haligi sarlavhasiga tegishli nuqtasiga yetib keldik farzand ko'z quvonchi deganda qachon agar shu oxiratda ham ko'z quvonchi bo'lishligiga ishonsak ya'ni mo'min musulmon farzand bo'lsa aks holda ko'z quvonchi emas u odamga qayg'u unaqa bola dunyoda ham oxiratda ham jahannamiy ya'ni ana shuning uchun ham ular ham qiynalib duo qilardiki bizda ham qani shunaqangi ko'zimizni quvontiradigan mo'min mo'mna muslima xotinlar bo'lsa bizda ham masalan mo'min musulmon farzandlar bo'lsa bizda ham mo'in musulmon akalar ukalar bo'lsa bizda ham otalar onalar bo'lsa bizda ham deb ular mana shuni allohdan so'rar edi de. bizni ham shu ko'zimizni quvnat mana shularni islomga kirgizish Kir bilan hozir odamlar bu oyatlarni tafsir qilsa shunday tafsil qiladiki farzandni shu bo'lishini o'zi go'yoki ko'z quvonchida u tog'ut bo'lib katta bo'ladimi ertaga farqi yo'q unga shu farzand unga ko'z quvonchi go'yoki noto'g'ri bu narsa hech qanaqa ko'z quvonchi emas hayot masalan ko'rsatyaptiku yuraverasiz gohida yoshligida ko'zingizni quvonatgani uchun ko'zimni quvonchi deb o'ylab keyin qon yig'laysiz katta bo'lgandan keyin unaqngi boladan ko'rasizku masalan hayotda ota ham ona ham butun xalq ham millat ham bugungi kunda mana bashordi aytasizda masalan yosh bolachaligida shu o'ldirib yubormagan ekanda biro uchun deysiz mana qarang million million odamlarni qonini to'kyapti masalan bunaqa odamlar qancha o'tgan tarixda qonxo'rlar bir vaqtlar ana shu ham ota onasiga o'zicha ko'z quvonch bo'lib yurgan shu ham ko'ryapsizmi mana hammani endi qon yig'latadigan odamga aylandi shuning uchun ko'z quvonchi degani u bolani o'zini bo'lishi degani emas u iymonda bo'lishi degani demak mo'minlar mana shuni so'rardi su deyapti yuqorida miqdod ko'zimizni quvontiradigan juftlar zurriyotlar ber deganda ya'ni bizda ham shu mo'min musulmon zurriyotimiz bo'lsin bizda ham shu bilan biz ham ko'zimiz quvonsin deb shuni so'rardi ular deyapti demak shunday bo'lsagina farzand bu ko'z quvonchi bo'ladi yani shuning uchun ham hizr alayhissalom qissasida haligi hizr o'ldirdi haligid bolani ota bula. onasiga ko'z quvonchi bo'lmaydi bu deb kofir bo'ladi bu deb ho'p sahih hadis mana dea hadis judayam keraklik mavzu bugungi kunda odamlarna haligi o'zlarini haligi usul tafsir darsida ham aytdikku hozir olloh unga buyurib qo'ygan ishini bilmaydida odamlar nimaligini kelajakda yoki o'tmishda orzu qilib yotadi hozir seni vazifang borku o'zi yoki qilib tashladingmi hamma hozirgi buyurilgan ustingdagi ibodatlarni qolmadimi iborat endi orzu qilasan o'tmishga qaytib qolishda yoki kelajakka yetib qolishlikna ya'ni yo'qku hali hech qaysi iborati qilgani yo'q bu tuzuk quruq bir inson ollohga bir yaqinlashab olgani yo'q o'zi